Assalamualaikum hürmetli görünenler. Biz bugün Kazakistan Janubiy poytaxti bo'lgan Olmut şehirde faoliyat elib berayotgan xalqimizga mansub bo'lgan birdan-bir Uyg'ur nashriyati Mir nashriyatining uyini ziyorat qildik. Mir nashriyati Uyg'ur tilida har xil kitob jurnallarni nashr qilgan universal nashriyat bo'lib, 2000-yili Qozog'istonning Olmut shahrida rasmiy qurilib, shu yildan boshlab kitob jurnallarni taqtish boshlagan. Bu nashriyat madaniy ma'rif, til yoziq, tarix, diniy va bolalar o'qishligi doiradagi kitoblarni nashr qildi. Bu nashriyat yaqinqi zamonda O'rta Osiyo Uyg'urlarining nashriyat ishlariga ko'rinarli hissa qo'shgan. Assalomu alaykum. Hürmetli qarindoshlar. Mir nashriyat hikoyalari muborak bo'lsin. Xush kelibsizlar. Mir nashriyati 19 yil bo'ldi, Qozog'istonda Olmutda ishlayotdi. Bu birdan-bir Uyg'ur nashriyati. Xeyli necha turli kitoblar chiqyapti. 19 yil ichida chiqdi. Adabiy, hujjatlik, romanlar va boshqa kitoblar chiqyapti. Diniy kitoblar. Bundan boshqa bizda 4 jurnalimiz bor. Nashriyatning aslida chiqayotgan. Bu jurnallar nashriyatning aslida bo'lgan bilan har birisi mustaqil jurnallar. Har birisi o'zining mustaqil redaktorlari bor, mustaqil muharrirlari bor. Ular o'sha bugun bizning nashriyatga sizlar bilan suhbatlashishga kelgan aklarimiz. O'ng tarafda bo'lsa Malik Mahamdinov akamiz. Malik Mahamdinov o'zi olim, yozuvchi. Şu Qozog'istonda Uyg'ur maktablarga chiqayotgan darsliklarning darsdan tayyorlayotgan olimlarning raisi bo'lib, o'zi ijodkor jurnalining muharriri. Ijodkor jurnal. Ijodkor adabiy publitsistiklik jurnal. Uyg'ur tilida chiqadi. Mana qarindoshimiz Yalqin Qari Misrda o'qigan diniy olim. Bu qarımın qışıda bir top qarımlar var. Uyghur qarımlar hemmisi dini məktəblərdə oxuyan bir 30-35 də qarımlar var. Bu qarımlar İhsan jurnalını çıxırvatıdır. Yalqın Qari şu İhsan jurnalının baş muharriri. Peşimizdeki qarindişimiz akımız Uyghur Pen jurnalının baş muharriri. Özü şu Uyghur Qalamqoshlarning Pen Center'ning general sekreter. Özü siyosatshunos, olim, o'zimiz yozuvchi bir 5-6 kitob chiqadi bizning nashriyatda. Hamid Hamrayev. Son tarafdagi bizning singlimiz jurnalist, bolalarga bag'ishlangan birdan-bir Qozog'istonda chiqayotgan mana Uyg'ur maktablarida o'qiyotgan bolalarga Uyg'ur tilida Guncha degan jurnalni chiqardi. Yuqorida inamiz Alisher Xalilov ta'kidlagandek, bizning Qozog'istonda 60 dan oshiq Uyg'ur maktabi mavjud bo'lib, Uyg'ur teatri, rasmiy Uyg'ur ovozi gazeti Cumhuriyetlik ve şundaqla şu Mir nashriyat uyining ta'sis qilishi bilan bir necha mustaqil jurnallar nashr qilindi. Shu jumladan adabiy publitsistikalik, ilmiy ommabop ijodkor degan jurnalning nashr qilinayotgani mana bir yil to'g'ri 2 yil bo'ldi. Bizning jurnalimiz fasllik jurnal bo'lib, yillik 4 qatim nashr qilindi. Bir yil sentyabr ayida jurnalimizning 10-chi soni yo'riq kelmoqchi. Jurnal nomidan bilinib turgandek, asosan adabiy asarlarni yozuvchi shoirlarimizning mayli ular bundan 100 necha yil ilgari yashasin yoki bizning zamondoshlarimiz bo'lsin, shundaqla qarindosh xalqlar adabiyotini xalqimizga tanishtirishni maqsad qilgan holda faoliyat olib ketyapti. İtaylık, Kazak, Özbek,
Qırğız qatarlıq yazıcı şairlərin əsərləri bizning jurnalimizin muntazam ravishda o'rinib kelayotmoqda. Jurnalning bugungi faoliyatiga tafsiliy to'xtalsak, 2 yil ichida albatta jurnal o'zining o'qirmanlariga ega bo'ldi. Bizning jurnalimizni taqozolik bilan kutadigan o'qirmanlarimizning soni kun sanab ko'paymoqda. Bugungi tongda jurnalning umumiy tiraji 1000 atrofida bo'lib, tarilish doirasi bizning Qozog'istondan halqib chiqib, Iroq va yaqin chet ellarga yetib bordi. Jumladan O'zbekiston, Qirg'iziston, shundaqla g'arb mamlakatlariga bizning jurnalimiz yetib berib, o'qirmanlarimizning iliq inkaslariga erishyapmiz. Jurnalimizning turaqliq burchi deb qo'yaylik, rubrika deydi. Adabiy do'stlik, abadiy do'stlik rubrikasi ostida berilayotgan materiallar haqida hozir qisqacha aytib o'tdim. Shuning bilan birga yosh go'daklarimizga bag'ishlangan bir nechta saytimiz bor. Bular xalq ig'iz ijodiyati, Uyg'ur xalq urf-odatlaridan, shu jumladan bo'shik naqshlari, allay naqshlari va hokazolar maqol tamsillar, cho'chaklar turaqli ravishda o'rnamoqda. Jurnalimizning o'qirmanlari bilan birga yozuvchi shoirlarimizning doirasini kengayib bormoqda. Assalom, hurmatli ko'rarmanlar. Bugun biz Almatadagi Uyghur xonimlar uchun maxsus tayyorlangan Intizor jurnaliga keldik. Assalomu alaykum Abduxo'pir aka. Intizor jurnaliga shunday yaxshi baholarni anglaymiz. Biz shu jurnalning kelish manfaati va buning tarixlarini bir anglab boqqimiz keldi. Tuvanda shu savollarga bir javob bergan bo'lsangiz. Va alaykum assalom Dilnur singlim. Shuncha uzun yo'llarni besib maza atlab Qozog'istonga kelib bizning hal so'rag'inimiz uchun tashakkur. Endi Intizor jurnali bo'lsa Sovet davrida yo'q jurnaldi bu. Qachonki Qozog'iston o'z mustaqilligini oldi, shuningdan beri shu Qozog'iston qarindosh qozoq xalqining olgan mustaqilligining bizga tekkan bir yemishi mushu Intizor jurnali oldu. Bu Qozog'iston Uyg'ur ayollarining mustaqil jurnali. Endi davlatimiz bo'lmasa-mu mustaqil mushu xonim qizlarning jurnalining bog'lig'i bilan biz o'zimizni erkin his qilib yuryapmiz. Jurnal chiqqaniga 16 yıl bo'lib qoldi. 2002 yılı oktyabrda birinchi sonini Fayzullam Ahmetov degan bir vatandoshimiz jurnalist shuning tashabbusi bilan va uningki o'pchirski vatandoshlarning yordami bilan ba'zi bir sehi saxovatlik insonlarningki iqtisodiyotning qo'llashi bilan mushu jurnal barliqqa kelgandi. Demak, mustaqil jurnal ömür sürüp 16 yaş, 17 yaşlarga kelib qoldi. Demak, bu balog'atga yetdi. Shundoq bir vaqtda buni chiqargan Fayzullam Ahmetov tuyuqsiz vafot bo'lib ketdi. Shuningdan qolgan jurnalga, tayyor jurnalga davomlashtirish uchun men taklif bilan shu yerda berib ishlashga to'g'ri keldi. Endi bu jurnal voy men sizga degandek bizga tekkan bir ozodlik, mustaqillikning bir yemishi deb bilib biz bütün Sovet davrida orzu qilib chiqarolmagan armonimizga yetganimiz uchun biz buning qadrlab o'sha xalqqa tartib kelyapmiz.
burun 1000 dana taratdı. Bu endi Kazakistan tavalligi dedi. Almatı şehrini asas kılıp. Hazır Xiridabad'da ağuçu bağı için bu 3000 dana tarab atıdı. Muş günde. Endi bu jurnalda her türlü rubriklerimiz, her türlü sahiplerimiz var. Birinci bay ötüp ketkendek aile terbiyesiga bag'ishlangan sahipler. Ondan keyin hanım kızlarga teklifler, ularga anlarning yol yo'riqlari, anlarning tilakleri, şu sahipler bek qiziq turdi ekan. Ondan keyin bizning taqdirimizga bag'ishlangan, bizning xalqimizning taqdiri beparvo bo'lgandiki alamda nima gap degan sahifim bor. Dunyodagi bizning xalqimizning ahvolidan xabar berib turadigan. Ondan keyin albatta bizning do'stlik sahifasi bor. Qozog'iston o'zi bir do'stlik makoni deb hisoblangan. Qeyrindoshlik bo'lib ketgan, qeyrindoshlardek bo'lib ketgan millatlar do'stligini kuylaydigan sahiflarimiz bor. Bu sahiflarni endi qaysi sahifa deb uning javobini biz o'qirmanlarimizdan so'rasak durusmikin. Undaq bo'lganda biz tayyorlayotganlar uchun ham sahifa biz uchun qimmatlik. Undaq bo'lganda bizning amgigimizning mevasi. Bizning mehnatimizning bir mevasi bo'lgandan keyin hamma bir sahifa biz uchun qimmatlik. Har bir qur, har bir so'z biz uchun qimmatlik. Dunyodagi asosiy bizning tarixiy vatanimiz, bizning xalqimizning asosiy qismi yashayotgan vatandagi adabiyotimizni, madaniyatimizni, tariximizni tonishtirmay u mumkin emas. Bir Uyg'urga tan bo'lish sifatimiz bilan albatta tarixiy vatanimizdagi adabiyotni, u yerdagi yozuvchi shoirlarimizning mahsulotini biz bu diyordagi qarindoshlarimizni tonishtirish maqsadida biz pat-pat ularning asarlarini uzundilarni berib turmiz. Endi jurnalning hajmi cho'ng ko'tarmasimi, cho'ng darajada bo'lmasimi, mumkinchilikka qarab ulardan shu qism har turli asarlardan biz ixchamlab elib ulardan uzundilarni beramiz. Qiziq bu intizar jurnalining dunyoga kelishi bu xalqimizning qo'llab quvvatlashining orqasida bo'lgan ish. Hozirning o'zida ham xalqimizning qo'llab quvvatlashi bilan xalqning ichiga tarqayotgan jurnal. Bu mushtur to'plash rasmiy amalga oshmaydi. Bu jamiyatlik faoliyatchilarimiz orqali qo'lga ilingan ish. Shu jamiyatlik faoliyatlarda aktivlik ko'rsatayotgan onlarimiz, hanım kızlarımız, ular biz bek minnattar. Şular şu halkımızın arasında taqit işlerini, jurnalını targ'ibat qilish işlerini qo'lga ilib, hem jurnalni kerak axborotlar bilan ta'minlab turgan şu hanım kızlarımız asrlardan beri faoliyatchan, her ishning oldingi ishlarda, faoliyatlarda oldingi qatorlardan ko'rinib kelgan bizning hanım kızlarımız bo'lgan. Bu qitim shundaq. Bu 21-asr o'zima hanım qizlarni bir oldingi bir sepki chiqqan bir davr bo'lgan o'xshaydi. Bu jurnalimiz 2 oyda bir chiqdi. 2 oyda bir. Hozir 3000 nusxa bilan tarawatıdı, 3000 tiraj bilan. Asasen şu jamiyatlik faoliyatlarda faoliyatchan onlarimizning, hanım kızlarımızın yardımı bilen tarawatıdı. Dünyanın kiço 20 ayal dedim. 20 er bolgan bilen erning aşkıcı ayalның qoluda boladı. Şuna bizden ayallarımız tüzelmese, cemiyet tüzelmeydi dedim. Biz mi izgün murat maqsadımızga yetişimiz kıyın. Bizden beşimizde hazır ot köyüvatıdı Uygur halkının beşide. Vatanda. Onun davası dadı yürüvatıdı teki. Muşundaq şarayette bizge yaramlık oğlanlar gerek. Şu yaramlık oğlanlarını yaramlık ayallarla kolu bilen çıkıdığan gep. Şunun için biz dünyadaki ayallardan kütüdüğünümüz bizden. Bizden tariximizde mi ayal kahramanları erlerden çıkırak boğan.
Şundaq emasmi? Eyleme biz yani şunu kütüvatımız. Bu vaqt ötken siri hayat kanunu özgerme için talep kılıvatıdı bizden. Şunu biz yaramlıq ayallığa östegen perzentlerge hayatның özü muhtaç. Bolup mu Uyghur halkı muhtaç? Ben dünya ayallarının haqiqi ayallıqı yaraşını, ergi yarı evlekti buluşunu, izgi maksat müddalağa yerinin yetişide şunun kol kanat buluşunu şunu kütüme. Bu asr bir uçur davri, mana şu bir uçur davrda dunyoga kelgan, dunyoning har qaysi joyida yashab, yana shu ana tilimizda so'zlab, ana tilimizda auditoriyaga, xalqimizga shu axborot vositalari orqali xizmat qilayotgan qarindoshlarimizga aq yo'l tilayman. Bu ishlarda hammamizning ittifoqligini, birligini, samimiyligini Alloh nasib qilsin. Maqsad, arzu, ümitimiz birla, şu arzu, ümit maqsadlarimizga yetkicha hammamiz aman bo'lsak. Aziz qarindoshlar, bugun biz Qozog'istondagi Uyg'ur nashriyatlar, boshqa jurnaldagi mutaxassislar bilan, boshqa muharrirlar bilan suhbatlashdik. Shaxsan men nihoyatda Qozog'istondagi Uyg'urlardan faxrlandim. Chunki har sohada, mayli dinda bo'lsin, bolalarda bo'lsin, ilmiy maqolalarda bo'lsin, bu boşluğunu to'ldirib kelyapti. Balkim o'zi tushib o'zinikicha bas bo'ldi, ammo bular izlanish yo'lida Uyg'urlar uchun jon dil bilan kurash qilyapti, ishlayapti. Biz oxirida bularning xizmatiga utuq tilaymiz, ishlariga o'ngishlik tilaymiz. Rahmat sizlarga.